Haddini bilgan yaxshi. Ha, endi kayfiyatni ko'taradigan bir ajoyib musiqiy shartimiz bor. Albatta, musiqiy shartimiz bor. Bu musiqiy shartimiz sizlarga begona emas, sizga ham begona emas. Bilaman, bir zamonaviy qo'shiqlar eshitib turasiz. Ustoz endi har doim zamonaviy musiqalardasiz, sizlar endi bilamiz. Xullas hozir bizda musiqalar qo'yib beriladi. Estradamizning mashhur qo'shiqlari bo'lishi mumkin, chet el qo'shiqlari bo'lishi mumkin. Xullas teskari variantda. Ha, teskari variantda va biz u qo'shiqni topishimiz kerak. Teskari variant topish oson. Teskari variant topish oson, albatta. Marhamat. Harakat. Bitta mutaxassis bermadingizlar. Men masalan hozir keyingi payt faqat maqom eshityapman, eski narsalar eshityapman. Yo, siz ustoz topa olasiz uni, topa olasiz. Ishonchim komil, siz yutasizlar. Albatta. Marhamat. Mana bo'lmasa qaravot. Munisa Rizayeva. Munisa Rizayeva, xo'p, xo'p. Akam akam akasi. Akam akasi, xo'p, original variantini eshitamiz. Yaxshi. Bu teskarisi. Yo'q, yo'q. Million variantini topa olmadim. Yo'q, teskarisi unga bir xil ekan. Teskarisi bilan bir xil ekan deylar. Yo'q, topdi. Afsus, yaxshi davom ettiramiz, yaxshi davom ettiramiz. Marhamat. Xo'p. Qaysi qo'shiq? Temburdan. Ovozini ko'taramiz ozgina. Ozgina ko'tarib beraveramiz. Yulduz Usmonova. Bormi variant? Yulduz Usmonova. Yulduz Usmonova. Botir aka topdilar. Xo'p, originalni eshitamiz. Oh, yaxshi. Yaxshi, birga bir, birga bir, yaxshi, yaxshi. Shunaqa ekan. Yaxshi, davom ettiramiz. Keyingisi marhamat. Ana, yuragim to'ldi mani. Janona. Janona. Haybulla Tursunov. Yaxshi. Marhamat, originalni eshitamiz. Oh! Zo'r. Davom ettiramiz. Ustoz? Ko'k Jiguli. Yo'q. Yo'q. Lada, lada. Lada, lada. Oo, yaxshi. Og'zidan Saidova, Lada. Lekin Botir aka topdilar. Botir aka birinchi aytdilar. Men eshitmayman dedilar, eshitarkansiz aka. Eshitmayman demadi. Yaxshi. Teskari eshitmaganmiz. Yaxshi, davom ettiramiz. Keyingisi marhamat. Malohat. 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 Yaxshiki. Kumush opa topolmayapsiz? Yo'q, men bilib turibman. Bular aytib qo'y, ha. Yo'q, siz birinchi aytdingiz-da. Bo'ldi, yaxshi, yaxshi. Keyingisi. Keyingisi. Bormi? Yo'qmi? Chet ellik emas. Ovozidan originalni eshitamiz, originalni eshitamiz. Munisa Rizayevaga o'xshadi lekin. O, Munisa Rizayeva. Eshitmagan ekanman. Yaxshi. Keyingisi. Ha, bu Sattarlanma. Chet el, bu chet el. Sattarlanma. Sattar chet el qo'shig'i. Lana. Yana bormi? Bizda oxirgisi, oxirgisi bor. Ladaga o'xshar ekan. Oxirgisi. Bormi? Original, yo'qmi variant? Originalni eshitamiz. Hamdam emasmi? Yo'q, Hamdam yaqin. Jamshid, Jamshid. Ha, yomg'irlar. Hamdam Sobir, original, marhamat. Yomg'irlar. Oh, Hamdam dedik-ku. Yo, Hamdam emas bu. Hamdam, Hamdam. Hamdam emas. Duet etganlar, Bu Hamdam ovoz emasda hozir. Jamshid. Jamshid o'sha bola. Jamshid Jumatov. Yaxshi.